Nechi pul deyapsiz bularni, aka? 60 ming beryapmiz bular. Bular 60 ming so'm ekan. Materiali nima? Materiali Leon. Leon. Sher ekanda materiali Leon. Yangi chiqqan material. Bunaqangi брюк fason, keng. Katta keng fason ekan. Shimida cho'ntagi ham bor. Shimida cho'ntagi bor ekan. Donaga ham sotasizmi? Ha, dona ham shu yerga kelib olishsa, o'sha narxda beramiz. Donaga ham shu 60 ming so'm, a, bir xil. Materiali Leon mana. Razmeri? Razmeri 48 dan 52 gacha tushaveradi. 48 dan 52 gacha bo'lgan razmerlarga tushaverar ekan. Standart ekanda. Mana. Ichkarilarga kirib ham olavering aytlarni. Расцветка lari ham zo'r. Eng oxirgi modada расцветка si ham. Mana расцветка lari. Bizni televizorlarda uyda sexi borlar ko'rib o'tirar ekanda. O'sha ko'rib o'tiradiganlar laykni bosib qo'yinglar-da. Mana pastda ham расцветка lari mana. 60 ming so'm. Donaga ham, pachkaga ham. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 150. 150. 92 00. 92 00 ga aloqaga chiqaverasizlar. Tepa past hammasi. Birinchi qo'l o'zlari ishlab chiqarishadi. Video yoqqan bo'lsa, hozirdan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, o'sha fikr bildirish joyida o'zlaringni fikrlaringni xohlasalaring negativ yozinglar, xohlasalaring salbiy, ijobiy fikr o'z sizlardan. Hammaga fikr so'z erkinligi ochiq.